mayna tuxum ochdi bulbul inida. Chechaklar undirdi ajnabiy tobut, ne uchun erk haqda o'ylayman bunda. Mustaqil bo'lgan-ku allaqachon yurdi. Yog'iga tegishli zabon ketsa ham, bu turkiy elab deb tanisa ham dun, haliyam boshimda dordek turibdi. Sharifim bog'langan gajaksimon dun. Humolar uchmoqda ko'kni to'ldirib, to'ralar bermoqda so'zlariga zeb, qafasda turgandek o'ksindim nega. Ana tiniq osmon bizda parvoz et. Bu xalqning buguni xurram dedi shoh, haqsiz deb alqadi xalqning shoiri, ne uchun xurramlik tuymayman unda. Mening ham kechmishim xalqqa doirmi? Hokim so'zi vojib, amal qilmoq farz, sabr deydi mulla tugagach azon, bir kunda 5 mahal uyg'otib olib, bir umr uxlashga undaydi hamma. Kimdir ko'z tiksa ham aniqki millat dushmanning yo'lini to'sishga qodir, ammo beklarning royiga boqsam negadir ko'zimdan yosh sizayotir. Axir nima uchun ko'nmaydi ko'nglim, baxt deb yozay desam dard tomar oqqa, yoki bu millatning xo'rligi yolg'on, yoki she'rlarimning bari safsata.